Assalomu alaykum. Kichkina demang bizni ko'rsatuvni navbatdagi sonini boshladik azizlar. Bugun bizning mehmonimiz. Bugun bizni yana bir mehmonimiz bor. Salom. Salom. Ismingiz nima? Mubina. Yoshingiz nechida? 8-da. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Sartarosh bilan shifokor. Shifokor bo'lishda nima qilish kerak? Yaxshi o'qish kerak. Yana? Bo'ldi. Doktorlardan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Rostdanmi? Oldin qo'rqardim. Ha, keyinchi? Keyin qo'rqmaydim. Nega qo'rqmaydigan bo'lib qoldingiz? Yuzga kelganda, doktorlar kelganda ukol qilaman, qaniydi deyishganda yig'lamaganmisiz? Oldin yig'laganman. Necha yoshingizda? Kichkina bo'lgansiz-da? Mentalni arifmetika fani o'zi nima Mubina? Mentalni arifmetika fani matematika. Yana? Nima o'rgatadi unda? Unda misol ishlashlarni, xayolda shotda ishlashlarni o'rgatadi. Man bu nima Mubina? Bu haqiqiy nomi Saraban. Birinchi nomi Saraban, ikkinchi nomi Abaqus. Qani manga nima bo'ldi, nima qanaqa bo'lib chiqildimi? Ana chaqaloqlar o'ynatadigan. Albatta ko'rsating. Bitta tushuntirib bering menga. Nima o'zi? Bu birlik. Ha. Bu o'nlik, bu yuzlik. Ha, tushundim. Shunda bunda hisoblaysizlar-da, to'g'rimi? O'qituvchingiz ismlari nima? Umida. Qanaqa ustozlar ular? Yaxshi. Yaxshi o'rgatadilar. Nima deb erkalaysizlar sizni? Mubina deb erkalaysiz. Dars qilmaysiz urushallam? Nimada urushallasiz sizni? Nega qilmadingiz deb urushallam? Yana? Bo'ldi. Yig'laysizmi shunda? Dars ko'p qilmaysizmi deymana? Dars ko'p qilmaysizmi? Qilaman. Mana bu mental arifmetika darsdan chiqqandan keyin uyga borib nima qilasiz? Uxlaysizmi? Voy, Xudoga shukr, qutuldim. Bo'ldi, uyga kelib oldim. Jonga tegdi shu mental arifmetika deysizmi? Birinchi maktab darsini qilaman, keyin mentalni qilaman. Aldamayapsizmi? Yo'q. Darslarni qiladigan bo'lsangiz, o'qituvchingiz nega sizni urishadilar? Bir xillarda qilmayman-da. Charchab qolasizmi? Ishlaringiz ko'payib ketadi? Shu yo'q. Maktabda dars ko'payib ketadi. Oilangizga qarashib turasizmi? Nechtasizlar oilada? Oilada 7ta. Singlingiz, opangiz, ukangiz bormi? Ukam bor. Ukangiz bilan siz yoshingizni qo'shsangiz necha bo'ladi? 13.5. Ukangiz necha yoshlar endi? 5. Demak siz 8 yosh ekansiz, 8.5. Aha. Mubina, hozir men sizga savol beraman. Mental arifmetikadan misol etaman. Qani boshladik. 6+9+4+2+4. Javob? 25. To'g'ri. Boshladik. 9+2+4+3+3. 21. Aha, to'g'ri. Mubina, yaqinda eshitishim bo'yicha xalqaro olimpiada bo'pti. Qatnashdingizmi? Qanaqa bo'ldi olimpiada? Menga aytib bering. Bo'ldi. Men u olimpiadada 11-chi o'rinni oldim, kuchli 20-taligiga kirdim. Oho. Nimaga 1-chi o'rinni olmadingiz? Yaxshi natija chiqmadi, shuning uchun 1-chi o'rinni olmadim. Dars qilmadik, dars qilmagandingiz-ku, to'g'rimi? Yo'q, qildim. Ana qildim. Misollar qiyin ekanmi? Yo'q, oson. Nega unaqa deb o'ylaysiz? Ozgina dangasalik qilib qo'yasiz. Yo'q. Oxirida bitta misol bordi. Ismi Targari. Shundan ko'p ball to'plaganda ikkinchimi, birinchimi o'rin olardi. Va keyingi safar Xudo xolisi nechinchi o'rin olamiz? Molodes. Maktabda klass ko'pmisiz? Nega? Mammas Muhammadjonova Mubina. Nega Muhammadjonova Mubina klass ko'msiz emas? Ustozim shuni tanlaganlar. Ne, siz yaxshi o'qimaysizmi? O'qiman. Hammasi 5 bormi? 4 bormi? Orasida bitta. 3-chi? Yo'q. 2-chi? Hech olganmisiz 2? 2 olsangiz nima qilasiz? 2 olsam xafa bo'laman. Xafa bo'lasiz? Yig'laysizmi? 2 olib kelsangiz oyingizga urishadilarmi sizni? Adam urishadilarmi? Nima deydilar? Boshqa ikki olmagan deydilar.
Mubina, bo'sh vaqtingizda nimalar qilasiz? Bo'sh vaqtimda rangli qog'ozdan narsalar yozib turamanki, ongim yordamlashadi. Rangli qog'ozlardan nimalar yozasiz? Har xil mehnatda kitoblardan bo'lsa, shularni yaxshiroq yozib turaman. Men tan arifmetikada logika ishlaysizlar. Nima u? Logika qog'oz bo'ladi, uning ichida rasmlar bo'ladi. Undan tashqari rasmlarda rasm beradi. Shunda o'shani qog'ozga alohida rasm bo'ladi. Shuning ichidan topish kerak bo'ladi. Labirintchi. Labirint solchun qoyon sabziga bormoqchi bo'ladi, shundan yo'l topadi. Nechta labirint yechasiz bir kunda? Bir kunda ustozim chiqasi kelyapti. Bitta-ikkita. Bitta-ikkitami? Agar ko'p chiqarib bersanglar qila olasizmi? Charchab qolmaysizmi? Darslaringizga xalaqit bermaydimi? Yo'q. Foyda beryaptimi, xalal beryaptimi? Foyda beryapti. Qaysi fanlarga? Matematika. Matematikada oldin unchalik bilmasdim. Lekin borganimda yaxshi bilib oldim. Ashula tushib bilasizmi? Bilaman, lekin esimdan chiqib ketdi. Esimdan chiqib ketgan? Qaysi darsingizga yoqadi? Munisa Rizayevami? Munisa Rizayeva mental arifmetikani o'qigan bilmaysizmi? Qarang, Mubina, siz menga she'r aytib beraman dedingiz. Aytib berasizmi? Qani aytib bering. Kitoblar ko'p dunyoda, barchasidan ziyoda nur sochar misli oftob bizning boshqamiz kitob. Har so'zda ming ma'no ham mehr ham qudratjo, qadrlidir doimo bizning boshqamiz kitob. Adolatdan so'zlaydi. Ezgulikni ko'zlaydi, teng-tenglikni istaydi bizning boshqamiz kitob. Huquqimiz qalqoni, erk baxtimiz posboni, insoniylik do'stona bizning boshqamiz kitob. Dadil bo'l men bor deydi, senga madadkor deydi, qonun ustuvor deydi bizning boshqamiz kitob. Nima haqida bu? Sher. Va boshqamiz kitob haqida. Konstitutsiya haqida? Bizning boshqamiz kitob haqida. O'sha konstitutsiya, o'sha boshqamiz kitobimiz yaqinda bayram bo'ldi. Qachon bo'ldi? 10-dekabrda. 10-dekabrmi, 8-dekabrmi? 8-dekabr. Esidan chiqib ketdi. Maytapilada bayram bo'ldimi? Bo'ldi. Qatnashdingizmi? Yo'q, men qatnashmadim. Nega qatnashmadingiz? Katta sinflar qilishdimi? Yo'q, biz qatnashdik. 5-ta bolani oldilar. Ha, tushunarli. Mental arifmetikani o'rtoqlaringizga o'rgatib turasizmi? O'rgataman, lekin hech qaysi bo'lishi kelmaydi. Nega? Tushunmaydi-da. Tushunadi. Mana qisi jinni bo'lib qolasan. Yo'q, jinni bo'lib qoladimi shunaqa qisi? Ular shunaqa edi, o'ylaydi. Mana qo'lda hisoblaganda jinni bo'lib qoladi deydimi? Nega bunaqa? Yo'q. Qarang, menga tushuntirib bering. Nimaga o'sha qo'llarda bunaqa hisoblaganda qanaqa foydali tomonlarini o'sha o'rtoqlaringiz ko'rishadi hozir buni? Qani tushuntirib beringchi, qanaqa nimaga bunaqa qo'lingizda hisoblaysizlar? Xalo o'ylaydi. Bunday hisoblaganda aldigasini hisoblaydi deb o'ylaydi. Bir xil rostigasini hisoblaydi. O'zi nimaga? O'zi rostigasini aldigasimi? Rostigasim. Nimaga? Men shunda qo'lingizda kalkulyator bormi, barmoqlaringizda? Shunaqa qilasizlar? Xayolda shuni turadi, mana qa shuni turadi. Shuni hisoblaysiz. Demak, siz xayolingizda, misol uchun sizga bu fanni o'rganganingizdan keyin tasavvuringiz kengayadi, to'g'rimi? Misol uchun sizga u bu narsani tasavvur qil desa, bemalol xayolingizda tasavvur qila olasiz, to'g'rimi? Aha, tushunarli. Zo'r fan ekan. Mana o'rganish xohlayman deb bu fanni. Menga birinchi bob nimani o'rgatgan bo'lardingiz? Sizga mental arifmetika. O'sha mental arifmetikadagi qaysi mavzuni o'rgatgan bo'lardingiz? Birinchi. Chunki angamni ko'rib ham birinchisida qo'sh sayini o'rgatganlar. Lekin men darslarim ko'pda charchab qolmaymanmi? Jinniga o'xshab qolmaymanmi? Ona qila o'rtoqlarim orasida shunaqa qo'yirsam? Tushunyapsizmi? Aha, mayli, Mubina. Rahmat sizga kattakon suhbat uchun. Ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr.